Assalamu aleyküm aziz abonacılar ve akökeler. Bana bugün Surxondaryo uzun Bobotog'da yana qor boshlandi. Qor yog'yapti. Lekin yaxshigina sovuq bo'lyapti, yog'im. Qo'ylar yerdan ko'kka qon tuyib boshlagandi, yerga yopishib yotibdi hammasi. Hammasi Bobotog' sari qo'ylarida bular. Sovuqqa ham, issiqqa ham, boshqasiga ham bardosh beradi bular. Qo'ldan halicha hashak yegani yo'q. Ko'kdan ibatibdi. O'tgan marta qor yaxshi tushdi. O'tlarimiz ham yaxshi ko'karib. Yaxshi o'tib qoldi, qo'ylarim qorni to'yib boshlagandi. Katta katta qilib chichib qo'yibdi. Xo'sh, yillar hozir qo'tili qo'yimiz kacharga qarab oshib ketdi hammasi. Toza sari qo'ylarda mana hammasi to'qli mana. Bo'g'ozi ichida yo'q ham desa bo'ladi endi. Hammasi to'qli bilan. Qo'y hammasi to'la tushib bo'ldi. Bir xil bo'lib qoldi hammasi oppa hop.